Xabar qilganimizdek, mamlakatimiz mustaqilligining 30 yilligi bayrami arafasida O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev jazo muddatini o'tayotgan qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan bir guruh shaxslarni af etish to'g'risidagi farmonni imzoladi. Mazkur hujjat yuksak fazilatlarimizdan sanalgan insonparvarlikning yana bir yorqin namunasi bo'ldi. Davlatimiz rahbari tomonidan joriy yil 27 avgust kuni qabul qilingan farmonga ko'ra, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi jazoni ijro etish departamenti 4-chi mintaqaviy hudud 41-chi son manzil koloniyasidan 5 nafar shaxs muddatidan avval ozod etilib, 3 nafarining jazo muddati qisqartirildi. Qilmishining qonunga xilof ekanligini anglab yetgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan shaxslarga o'z oilasiga va jamiyatga qaytish, ijtimoiy moslashish imkoniyatining berilishi xalqimizning kechirimlilik, rahmdillik va bag'rikenglik kabi azaliy qadriyatlarining amaldagi yorqin ifodasidir. O'zbekiston Respublikasining 273-chi moddasi 5-chi qismini ayblanib, 6 yil 6 oyga ozodlikdan mahrum qilinganman. Ko'p narsalarni anglab yetdim, tushunmagan narsalarim qilgan xatolarimni anglab yetdim. Jazoni ijro etish kolonkasidan muddatdan ilgari ozod qilinayotgan ekanman. Prezidentimizga, xalqimizga bu ishonch uchun katta rahmat deyman. Bu ishonchni oqlashga harakat qilaman. Qilgan ishlarimdan pushaymonman. Endi halol mehnatim bilan vatanimizga o'z hissamni qo'shaman. Farzandlarimni to'g'ri tarbiyalab, munosib odamlar qilib yetishtiraman. Denov tumanida istiqomat qiluvchi Sanjarali Mahmarasulov 2017 yilda jinoyat ishlari bo'yicha Surxondaryo viloyat sudining hukmiga ko'ra 6 yil muddatga ozodlikdan mahrum etilgan edi. Davlatimiz rahbari tomonidan qabul qilingan mazkur hujjat unga ham oilasiga qaytib hayotini yangidan boshlash imkonini berdi. Bilib-bilmay jinoyat ko'chasiga kirib qolgan Sanjarali jigarlarini o'z mehridan ayirib, ota-onasini farzand tog'iga mubtalo etgan edi. Albatta, shunday qutlug' kunlarda adashgan dilbandini bag'riga bosgan yaqinlarning shodliklari cheksiz. Xatosini tushunib yetgan farzand esa yana oila a'zolari va qarindoshlari bag'rida. Mazkur farmonning aynan mamlakatimiz mustaqilligining 30 yillik bayrami arafasida imzolanishi yurtimizda xalqimizga xos bag'rikenglik, olijanoblik va mehr-muruvvat ko'rsatish kabi ezgu fazilatlarning oliy qadriyat sifatida ulug'lanishining amaldagi isbotidir.